Aka, Damasga 360 gradus kamera qo'ya olasizmi? Aka. Ketdi. Voy, Azam aka, nima yangilik qildingiz? Aka, 360 gradus kamera, qarang, orqaga urdim, qarang. Qani? Qarang. Ko'ryapsizmi? Voy. Oldini ko'rsatadi, полный обзор tepadan va orqaga ursam orqani ko'rsatadi, ko'ryapsizmi? Ha. Mana yurayotganda qarang. Полный обзор ko'rsangiz bo'ladi atrofini. Mana buni qarang endi, aka, mana buni qarang. Bu juda обзор i. Voy, ko'ryapsizmi? Mashinani rasmi. Atrofdagi bu mashina kelajakda shunaqa bo'ladi. Mana наворот ham shunaqa bo'ladi, ko'ryapsizmi? Полный обзор ni ko'rsangiz bo'ladi mashinani tepadan. Ko'ryapsizmi, aka? Yonidan, orqasini, yonini, mashinani yoni ko'ryapsizmi? Bu yoni, bu yoni ko'ryapsizmi? Mana bu yoni. Ballonni ikkita tomoni ko'ryapsizmi? Eshik ikkita Voy. tomoni. Полный запись qiladi, aka. Hamma narsasi bor. Yuring, tashqaridan kameralarni ko'rsataman. Qarang, birinchisi oldida turibdi. BYD. Bilaman, BYD Chazorda ko'rgansiz, aka, shu narsani. Voy. Mana боковой da qarang. Zo'ra, qarang, turishini yaqinlashtiring, yaqinlashtiring. Ajoyib, ajoyib. Qarang bu tarafga endi, aka. Mana bu tarafga qarang, aka. Qarang, qarang. Mani ko'zimga o'xshab turibdimi, aka? Zo'ra. Orqadagini bitta ko'rsat. Qarang, orqadagi 360 gradus. Zo'ra, aka. Bunaqa xizmatlar faqat proyekt Damasda. Keyingi shartimiz nima bo'lsin, jigarlarim? Qani, go!